Hozir va shu yerda aynan portallar insoniyat uchun programmalarni, dasturlarni sizda 10 yildan keyin yoki 3 yildan keyin qobiliyatlaringizni ochish yozilingan bo'lsa, portallar orqali siz 1 yil yoki hattoki 1 oyda ham ochish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hozir va shu yerda man Gruziyadaman. Bugungi именно portal Kazbek portali Gruziyadagi, ayniqsa bu oy juda ham kuchli tuzatish va yangilanish holatini shakllantirib berganligi uchun albatta bu da maqsadimizdan foydalanishimiz kerak. Да и, конечно же, куратор Богородица Мария Монамыз куратор бу ерде болып саналадылар. Һәр мемлекетте үзенең порталы бар, ошо мемлекетне балансировка кылыш өчен. Бу энергияләр аркалы тезрак эски дәстүрләрдән тугатыш имконияте була ди. Бу энергияләр югары инсонның аңгидан, инсонның танасыдан анча югары булган энергияләр ва улар хәзер ва шу ердә тезлек белән тугатышкә, чыгарып беришкә дә ичимиздәге менә шу бер эски җараянларны, программаларны порталлардан тезлек белән чыгарып бере дигән дәрәҗәдә ки хәле бердә иң тез дә максимал скорость белән дә халатлар хәле мәҗүд эмас. Шу белән бергәлектә эски халатларны тугатыш аркалы яңа җараянларны, яңа имкониятларны ачышка катта ярдәм бирәд. Инсонны үзене үзе ачышка ярдәм бирәд. Максадыбыз максималь эски дәстүрләрне тугатыш, кимдәдер хис-тойгыларда калып киткән булышы мөмкин, кимдәдер ongida qolib ketgan bo'lishi mumkinda, kimdadir tanada qolib ketgan bo'lishi mumkin. Bularni davom ettiramiz tugatishni da va shu bilan birgalikda yangi dasturlarni o'zimizga joylashtiramiz. Har biringiz uchun o'zingizga kerakli bo'lgan imkoniyatlarni ochishni amalga oshirasiz. Tozalanish jarayoni aslida bir cheksiz jarayon. Xotirada hali tugatilishi kerak bo'lgan holatlar mavjud. DNKni tozalashimiz jarayonlari mavjud. Davom ettiramiz sizlar bilan birgalikda. Toza ayniqsa bugungi Kazbek energiyalaridan portal dan foydalangan holatda sizga bu imkoniyatlarni bizga sizga ochishni kengaytirishni amalga oshiramiz. Hali ham kech emas, qo'shilmoqchi bo'lgan ruhlar bor. Ular biroz ishonchsizlik holatida, ikkilanish holatlarida, shunday bo'lsa-da ular ham bu jarayonni yengib o'tishadi. Bugungi maqsadimiz matritsa dasturlari, xotirangizdagi mavjud bo'lgan jarayonlar, emotsiyalaringizdagi bo'lgan holatlar, tanadagi bo'lgan jarayonlar, yakunlanmagan nimaki programma dasturlari bo'lsa, munosabatlar bilan bog'liq bo'lgan holatlar, pul holati bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar, emotsiya, his-tuyg'ular, bog'liqliklar jarayonlarini tugatishni davom ettiramiz sizlar bilan birgalikda. Ongingizni, sizni ma'nodangizni qayta transformatsiya qilish jarayonida eski dasturlarni tugatish sizni butkul eski qarashlaringizni tugatishdir. Farzandlaringizga ham eski format bo'yicha, 3-day format bo'yicha, instruktiv holatlar bo'yicha munosabat bildirgan bo'lsangiz, endi siz mutlaqo yangi holatlarni o'zingizda shakllantirasiz. Mutlaqo yangi munosabatlarni shakllantirasiz. Bu faqatgina farzandlarga nisbatan emas, barcha hayotingizdagi jarayonlarga bo'lgan eski qarashlaringiz transformatsiya qilinadi. Yangi men holatini o'zingizda shakllantirasiz. Shu bilan birgalikda polada destruktiv dasturlar, destruktiv sivilizatsiyalar ham mavjud ekanligini programma sifatida ko'rmoqdamiz. Ularni ham davolanish jarayonini tugallanish holatida amalga oshirish holatlari ro'y beradi. Qarzdorlik holatlari bo'yicha kimda hali holatlar jarayonlar bo'lsa, bu dasturlarni ham tugattirish holatlari amalga oshiriladi. Masalan, moliyaviy qarzdorliklaringiz bo'lsa, kredit munosabatlar bo'yicha, ish bo'yicha jarayonlaringizda kelishilmovchilik holatlari bo'lsa, ayolingizga nima kelsa, shularni amalga oshirasiz. Birinchi eski shablonlar, eski uy-xayollar, eski programmalar, eskicha yo'nalish, eskicha fikrlash, nimaki fikrlashlar xayolingizga kelgan bo'lsa, qanday fikrlash sizga yoqmayapti, shularni hammasini tugatishda tugatish maqsadini qo'yib faollashtiring. Sushnislar holatda bo'lgan jarayonlar ancha yo'qolinganligi, ketilinganligini ko'rmoqdamiz. Hozir va shu yerda hech kimda yo'q ular. Bachadonda ekanligingizni o'zingiz uchun anglang. Yuqori perindeksatsiya, ya'ni qayta ixtisoslashish holati bo'lmoqda. Qanday hayotda yashashni xohlar edingiz, hozir va shu yerda anglang va yashab o'ting. Qanday his-tuyg'ular, qanday ong darajasi, qanday harakat, qanday munosabatlar, o'zingiz qandaysiz? Qanday yangi imkoniyatlarni hayotingizda ochmoqchisiz? Qanday moliyaviy imkoniyatlarni o'zingizda ochmoqchisiz? Nafas olib, nafas chiqarib, atroflaringizsiz. Yani qandaydir holatlar, istaklar albatta sizni harakatingiz juda ham muhim bo'lib hisoblanadi. Yanada ham kengroq o'zingizni tozaroq his qilishni boshlaysiz. O'zingizning hayollaringizni kengroq, aniqroq his qilishni boshlaysiz. Kimda channeling qobiliyati bo'lsa, albatta bu qobiliyatlar yanada ham kengayish holatlarini shakllantirishni amalga oshiradi. Kimda bo'lmasa, bu qobiliyatga asos solishni amalga oshirasiz.